Assalomu alaykum aziz qadirdon. Bugungi hikoyamiz sizlar uchun juda ham aniq va qiziqarli bo'lishi mumkin. Chunki suhbatdoshingizning kimligini bilib, ana undan keyin u bilan suhbat qursangiz to'g'ri bo'ladi. Kim bilan gaplashayotganingizni biling. 60-yillarda Germaniya qamoqxonalaridan birida soqchilar mahbuslarga nisbatan har jihatdan o'ta beshafqat muomalada bo'lardi. U yerda Schmidt ismli uzoq muddatga ozodlikdan mahrum etilgan birgina mahbus bundan mustasno edi. Uning o'ziga xos imtiyozlari bo'lib, hurmat-e'tibori ham joyida edi. Bu holni ko'rgan mahbuslar uni atayin tashlangan sotqin chaqimchi bo'lsa kerak deb o'yladilar. U esa boshqalardek oddiy mahbus ekaniga, xavfsizlik xizmati bilan hech qanday aloqasi yo'qligiga qasam ichardi. Biroq hech kim unga ishonmasdi. Bir kuni mahbuslar u holda nima uchun soqchilar sen bilan boshqacha muomalada bo'ladilar deya uni qistovga olishdi. Xo'p, yaxshi. Sababini aytsam ayta qolay. Xo'sh, sizlar yaqinlaringizga yozadigan haftalik maktublaringizda nimalarni yozasizlar? Mana bu mal'un soqchilar qo'lida shafqatsiz zulmi zo'ravonlikka duchor bo'layotganimizni yozamiz. Ana ko'rdinglarmi? Men esa har hafta ayolimga yuboradigan maktubim so'ngida qamoqxonadagi sharoit juda yaxshiligini, soqchilarning menga nisbatan muomalasi muloyim ekanini yozaman. Hatto ayrim soqchilarning nomlarini ham qistirib o'taman. Ularni maqtayman. Bunda yozishingning sen erishayotgan imtiyozlarga nima daxli bor? Deb so'rashdi. Chunki ey nodonlar, biz chiqarayotgan har bir maktub soqchilar qo'lidan o'tadi. Shuni bilmaysizlarmi? Undagi har bir so'zni sinchiklab o'rganib keyin yuboradilar. Ishonmasanglar, xatinglarni boshqacha uslubda yozib ko'ringlar-da. Keyingi hafta soqchilarning shafqatsizligi yana ham ortib ketdi. Eng qattig'i boyaginda ularga maslahat berayotgan Schmidtga nisbatan bo'ldi. Bir necha kundan keyin Schmidt mahbuslardan so'radi. Maktublaringizda nimalarni yozgan edinglar? Deb so'radi. Shunda Schmidt, bizga anavi mal'un soqchilarni aldashning yangi yo'lini o'rgatdi, deb yozgan edik, deyishdi hammasi bir ovozdan. Shunda Schmidt jinnilarcha o'zining yuzlariga urib, sochlarini yula boshladi. Birovlarga yaxshilik qilish yaxshi, ammo kim bilan gaplashayotganingni bilish yanada yaxshi, deb sochlarini yuldi. Hamma ham sir saqlay bermaydi. Sharoitga qarab ish tutishni bilmaydiganlar ham talaygina. Sizga to'g'ri kelgan ish boshqalarga to'g'ri kelmasligi mumkin. Aziz tinglovchi, kim bilan suhbat qurayotganingizni avval biling. Ana undan keyin u bilan suhbatlashsangiz ma'qul bo'ladi. Bo'lmasam u ham sizni mana shu Schmidtning holiga tushishingizga sababchi bo'lishi mumkin. E'tiborlaring uchun katta rahmat. Bizning kanaldan uzoqlashmanglar, chunki bizda hali yaxshi-yaxshi hikoyalar davom etadi. Sog' va salomat bo'ling.